Bu biznes uchun bu. Buni usti tent atilyani, bunda bana geynesizlar. Bunda tent atilmayani bor buni. Bunda go'sht biznes atasmi, nonmi, bozorga qatnaysizmi, sovuqda vajda do'ng qolmaslik uchun. Bu necha tonnaliki bu? 4 tonnalık. Dokumentali 4. Men deyim birisi altını basadi. Her ne rozera faydada. Ikkisi ham saralka. Ikkisi ham solyarka motor. Injektor, konditsioneri bo'ladi, oynalari knopkada. Боковой. Боковой ham knopkada. Knopkadan боковой? Ova, knopkada boshqariladi ham Qizami? qishni kuni qizadi. Shu боковой qizam bu. Qizadi. Bu японский mi? Bu Yaponiyaniki. Samarqandda сборка bo'ladi. Сборка bo'ladi. Asti o'zi японский dan. 559. 559. Ha. 559 ni naqd bersam bir sal qiyinroq bo'ladi. Misol yarisini beradi birisi. Kommentariyada yuk mashinalarga qiziqadiganlar yozib qoldiringlar. Eğer bu mashinadan ko'ramiz desangizlar, Daritalning yoniga kelasizlar. Yine shuni yanında BYD avtosaloni. Yan boshi Isuzu bo'lib turibdi. Avtobus заводской metan. Заводской metan bu. Ova. 100% metanda yuriydi. 400 km yurib beradi. Buni puli necha so'm? Bu 770 million. Necha vaqtda topsa bo'ladi, qaysi liniyaga qo'ysa. Bir qiziqinglar qani 5 yilda o'zini pulini qo'ymagan bu. O'zi ham mulk bo'lib turadimi? Ay shuni aytib turibman 5 yil hali hech narsa tozalab emas axir bu xalos. Yildan yilga qimmatlab boraveradi. Bunga qiziqadiganlarni o'zi bir keyfchi odamlar bo'ladi bular. Shular uchun yine shunday mashina bor, pikap. Расход i shaharning ichida yursangiz o'rtacha 7 litr deydi. 7 Shahar ichida o'rtacha 7 litr. Дальний Solyarka puli necha so'm hozir? Solyarka 10-11 ming. Metan qo'yib bo'larmikan bu? Qo'ysa bo'ladi. Ko'cha уже metan qo'yding, nasi qochadi buni guchi. Ay bunda bor ekan shuncha xili. Kuzovsizi bor. Kuzov o'zimda bor, ya bir bochka qo'yjakman, ya boshqacha kuzov qo'yjakman deydilar. Xolos, kuzovsiz sotib ham olib biladi. Короче 559 tentli, ustuna 10 so'm qo'shsangizlar, listdan beklab beradi. Ustuna 20 so'm qo'shsangizlar agar, penadan beklab beradi. Ya'ni pena, короче холодильник termos. Oddiy list bo'lmaydi, termos bo'ladi. Oldindan to'lovi eng kam to'lovi 202 million so'm bo'ladi ekan. Mashina o'zini залог ga qo'yadi, залог so'ramaydi. 21,5 foizdan ham chiqadi. И 25 foizdan ham chiqadi. 50% to'layman desa, уже 24 24 3 dan tushadi foizi. 3 yil bo'lsa 20% dan chiqadi. Yuk mashina qiziqadiganlar bo'lsa, yozib qoldiringlar. Qaysi modellarini, baholarini chiqarib bering. Necha tonnaligi kerak o'zi. Наличие da bor, agar bu yerda yo'qini Bu yerda заказ bo'lsa etsang necha vaqtda keladi? Uzoq 3 kun. 3 kun. Грубый hafta siz yangi qo'yni olib so'yadi, shuni taxlab olinchalingiz keladi ekan.